sof akademiy o'quv markazimizda ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik agar siz o'zbekistonda bo'lsangiz Uzum va wildberries kurslarida rossiyada bo'lsangiz azon va wildberries kurslarida bizni kursimizda o'qib biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va o'zbekistondan qirg'izistondan hamda xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi xitoyda bizni jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib xitoy tilida gaplashib eng arzon narxlarda rossiyaga ham o'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz ramazon oyida bizni o'quv markazimizda biznesni o'rganib o'ttizta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin assalomu alaykum aziz muxlis rossiyadagi prezidentlik saylovlarini tan olmaymiz germaniya hukumati rossiyadagi prezidentlik saylovlarini qonuniy deb hisoblamaydi bu haqida vazirlar mahkamasi matbuot kotibi kristian xofman ma'lum qildi

xoffman kansler olaf shols putinni saylovdagi g'alabasi bilan tabriklamaganini germaniyaning rossiyaga o'tkazilgan saylovlarni erkin yoki adolatli deb hisoblamaganini isbot sifatida ko'rsatgan natija oldindan ma'lum bo'lgan ko'rinadi bizning baholashimizcha bu nodemokratik saylov bo'ldi deb qo'shimcha qilgan Qola u qolaversa u rossiyada so'z erkinligi yo'qligi va mamlakat allaqachon diktaturaga aylanganini bildirib o'tgan hukumat vakili germaniya hech qanday holatda ukrainaning bosib olingan hududlardagi saylov natijalarini tan olmasligga ishontirgan va rossiya bilan aloqalar minimal darajada tushunganini tan olgan eslatib o'tamiz 18 mart kuni o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putinni bo'lib o'tgan prezident saylovida qozongan ishonchli g'alabasi bilan tabrikladi